O'zining ma'noli qo'shiqlari bilan 1990-yillarda xalqimizning yuragidan chuqur o'rin olgan san'atkor, ko'plab mashhur qo'shiqlar muallifi va sohir ovoz sohibi Muhammad Karim Soipov olamdan o'tdi. Muhammad Karim Soipov Alamjon, Qaydadur, Tashna hislar, Dutorim, Oq bo'yra kabi yuzlab qo'shiqlar bilan xalqimiz yodida mangu qoladi. Marhumning oila a'zolariga va yaqinlariga hamdardlik bildiramiz. Manba: O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi. Shiyor bo'ldi. Oy Alamjon.